Do'stlar, sizlar bilan old bahanasli do'stlar, bugun nima qilamiz do'stlar? Короче, zombi apokalipsi boshlangan. Hamma shunaqa narsalar bor. Shunaqa narsalar bor do'stlar. Hozir nima qilishni bilmayapman. Ko'rsanglar, shuncha narsa bor. Tanlash, qilish bor. Tak. Qorda qochib ketgan. Ham to'ydi. Bitta ozginchani qilmay olaman do'stlar. Okey, mana shu yerdan mana bitta qo'rsam do'stlar. Qo'rsam do'stlar, shunaqa qilib o'tiraman. Bo'lmasa qilamiz. Do'stlar, bo'lmasam tepaga chiqamiz. Tepaga chiqib qadr o'tirishimiz kerak do'stlar biza. Mana shu kirib olishimiz kerak. Hozir kutinglar do'stlar. Bir minut kutinglar. Shuni sindirib olib, tez shuni sindirib olib, keyin uni qilsak ham bo'laveradi. Okey, bo'ldi. Bitik. Do'stlar. Hop, buni qo'yib do'stlar. Shu pul mana shu yerda yashaymiz. Okey do'stlar. Okey. Buni buncha qo'ya qo'yaylik. Tak. Chiqib ketaveramiz. Okey, shu bo'ladi baribir. Tak. Hop. Tak do'stlar, endi narsa joylarga aylanib kelamiz. Shunaqa qilib do'stlar, mana chakkalak zo'r bo'lib ketgan, changal zo'r bo'lib ketgan, chakkalak zo'r nima mana. Tak. Shunaqa qilib bo'lib ketgan do'stlar. Shu uxlaymiz endi, yotamiz. Bittaga oynani ochib qo'ysak, havo turadi. Mayli. Hozir uyqularim ham kelmabdi do'stlar. Unchalik uyqu ham kelmabdi. O'shaning uchun binolarga chiqib, mana ularni tekshirib chiqishimiz kerak do'stlar. Chunki mana yonimda qilichim bor hozir. U bitta eshik bor ekan do'stlar, bitta eshikni. Mana shu eshikni ochib yuboramiz do'stlar, mana shu eshikni. Давай, давай. Давай, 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 bo'ldi, okey. Bitta eshik tap-tayyor, okey do'stlar. Tak, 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 tak. Xo'sh. Bu yerda hech balo yo'q. Da, hech balo yo'q. Kesuvchi, joy chiqdi. Joy qolamiz shu yerda. Hop do'stlar. Uf, dalle. Bu ham changal bo'lib ketgan hamma yo'lda dalle. Bitta do'stlar bo'lmasam tez tusholsam. Qayerdan edi? Do'stlar. Okey. Uyimiz qayerda edi endi? Dahshat chiqdi do'stlar. Buni do'stlar mana bu yerga qo'ysak. Okey do'stlar, bo'ldi. Hozir tak bizaga mana kerak bo'lib qoladi, chunki bunga mana bu yerda anaqa qo'yamiz, shkaf qo'yamiz. Shkafga manalarimizni solamiz. Solamiz tak. Bo'ldi, hamma narsa bo'ldi. Qornim ham bunchalik ochmadi. Uxlaymikin, uxlab ketyapti do'stlar. Yo'q, uxlaymikin, uxlamaymikin bilmadim do'stlar. Hop, do'stlar, так, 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 nay, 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 nay. Hop, так, do'stlar. Mana o'tormi? Hop, так, do'stlar. Короче. Hop, так. Так, do'stlar, hop. Ey, do'stlar, menga bitta narsa esimdan chiqib qolibdi. Mana bu kitobni olmadim ham, ochmadim ham. Ichida nima yozilganini bilmayman. Salom, men zombilarning qiroliman. Nima? Do'stlar, zombilar qirolimi? Zombilar qiroliman deydimi? Ay, jin ursin. Jin ursin, do'stlar, zombilarning qirolimi? Yozishni biladimi do'stlar, zombilar? Oy, do'stlar. Oy, do'stlar. Oy, do'stlar, qo'rqib ketyapman, do'stlar. Mayli, do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Videomizni ko'rgan bo'lsanglar, like va obuna bosinglar. Keyingi safar 10 ta bo'lishimiz kerak. Har do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Agar do'stlar shu qismi, birinchi qismini tugatib, ikkinchi qismini xohlasanglar, ikkinchi qismida o'rtoqlarim bilan o'ynaymiz, do'stlar. Ikkinchi qismida anaqa qilamiz. Hozir ikkinchi qismini chiqaramiz. 5 ta laykdan keyin, 5 ta obuna, keyin 5 ta laykdan keyin chiqaramiz. Sog' salomat bo'linglar. Xayr, do'stlar, sog' salomat bo'linglar.